assalomu alaykum do'stlar transforme edication kanali obunachilari ushbu video murojaatimiz men ixtirochiman loyihasiga qatnashayotganlar yoki endi qatnashmoqchi bo'lganlar uchun mo'ljallangan bu video murojaatda asosan ushbu loyihaga qatnashishdagi yoki qatnashmoqchi bo'lganlardagi savollarga javoblar tarzida bo'ladi bundan ham oldin ushbu loyiha haqida demak tekstli tarzda yoki video tarzda javoblar berish berib kelyapmiz va baribir ham ko'pchilikdagi savollar haligi javob topilmaganlari bor va ularga yana javob berib ketamiz demak eng ko'p berilayotgan savollar javob beradigan bo'lsak ushbu loyiha men to'liqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman ya'ni bugun ushbu videoni birinchi marta ko'rib birinchi marta ushbu tanlov haqida eshitayotgalar ham bo'lishi mumkin shuning uchun to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman transformas education uh, robototexnika o'quv markazi uh, onlin tarzda uh, robototexnika bo'yicha tanlov o'tkazyapti ya'ni uh, transformas education youtube kanali orqali uh, online video tarzda demak uh, turli xil ixtirolar qilingan turli xil texnologiya sohasidagi loyihalarni demak har uh, bir ishtirokchi o'ziga video tarzda ya'ni bir yarim minutdan besh minutgacha video syomka qilib o'zini loyihasini o'quvchi ishtirokchi demak o'sha e, men ixtirochiman o'sha e, loyihasiga yuboryapti telegram orqali va ular o'sha videoni качествоsi e, turli xil kriteriyalarni o'sha shartlarga e, to'g'ri kelishiga qarab turib uni keyin youtube kanalga joylayapti mana shu mexanizmda ham ko'pchilikda savol so tug'ilyapti qanday qilib biz loyihaga qatnashamiz demak oddiy siz bu loyihaga qatnashishingiz uchun siz qilgan biror bir ixtiro biror bir qaysidir bir hayotni qaysidir qismiga foydasi tegadigan yoki o'sha foydasi tegadigan loyihaning analogi modeli bo'lishi mumkin bo'lgan ixtiroingizni umuman olganda loyihangizni ixtiro deganda faqat yangilikni tushunib qolmasligimiz ham kerak biz umuman olganda siz biror bir o'z ustingizda ishlab shu sohada ixtiro texnologiya robototexnika umuman mana shu sohada qilgan ishlaringizni demak video tarzda yuborishingiz kerak bo'ladi telegram orqali mana ekranda ham hozir yozuvlar chiqarib qo'yamiz demak men ixtirochiman user namiga o'sha videoyingizni yuborsangiz bo'ladi yoki yana qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa ushbu uh, username orqali uh, ma'lumot olishingiz mumkin demak ushbu videoni yuborasiz bu video o'sha shartlarga uh, to'g'ri kelishiga qarab youtube kanalga demak o'sha men ixtirochiman loyihasini e, demak bu yerda ijrochilari youtube kanalga joylaydi siz emas demak yuborasiz va youtube kanalga o'sha men ixtirochiman youtube kanalining ijrochilari loyihasini ijrochilari joylashadi kanalga e, sizning o'zingizning loyihangizning o'zini raqami bo'ladi e, o'sha videoni demak youtube kanalga joylangandan keyin ushbu loyiha ikkita bosqichda amalga oshirilyapti demak birinchi bosqich bu youtube kanalga qo'yilgan videoingiz demak besh yuzta ko'rishlar soni ya'ni besh yuzta prosmotrga yetishi kerak birinchi bosqich ya'ni shu yerda o'z yakuniga yetadi demak ikkinchi bosqich esa sizning videoingiz besh yuztadan o'tgandan keyin robototexnika bo'yicha texnologiya bo'yicha ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan kuchli mutaxassislar tomonidan loyihangiz demak ko'rib chiqiladi aytaylik yuzta loyiha tanlovga qatnashdi ular ichidan aytaylik saksontasi shartlarga to'g'ri keldi ya'ni aytganimizdek videoni kachestvasi davomiyligi videoni ichidagi mazmun jihatdan saksontasi to'g'ri keldi saksontadan aytaylik e, misol uchun yetmishtasi besh yuztadan oshdi prosmotr o'sha yetmishtasini ikkinchi bosqichga o'tdi deb hisoblab demak e, mutaxassislar hakamlar buni baholaydi demak eng ko'p beriladigan savollarni javobi biri mana shu yerda edi birinchi bosqich qachon tugaydi hurmatli ishtirokchi siz uchun birinchi bosqich demak sizning videoingizning ko'rishlar soni besh yuztadan oshgandan keyin birinchi bosqich siz uchun tugagan ya'ni bemalol endi ikkinchi bosqichda sizni videolaringizni hakamlar baholashadi agar rostdan ham o'rinli deb g'olib deb topilsa demak o'sha bir million so'm pul mukofotiga ega bo'lasiz